assalomu alaykum mening aziz bilimli bolajon kanalining aziz muxlislari bugun 24. dars sonlarni ayirish 43 uch ayiruv yetti qovuz ichida yondosh mavzuimiz o'yinlar davom ettiramiz yonidagi rasmlarga diqqat bilan e'tibor beramiz Barabarga 30 chiqibdi birinchi rasmda bu bir xil sondan iborat son bo'lishi kerak ekan bir xil sonimiz bo'ladi bu yerda 10, 10 10 10 30 bo'ladi ikkinchisi yigirma to'rt ekan bu yerda ham bir xil son ekan ho'p e, yigirma 3 ga bo'linsa 8 tadan tegadi bu yerda 8 ekan 3 ta 8, 24. undan keyingisi birinchi o'sha sariq 8, e, cho'chqacha va doiracha ga teng ekan mana bu ko'rinishda yoziladi siz ham xuddi shu tartibda yozib qo'ying birinchi masalaga qaradik nigora said va avaz stol o'yinlari o'ynashdi said 25 ball nigora Saiddan 7 ball kam avaz esa saiddan 6 ball ko'p to'pladi kim g'olib bo'ldi har bir ishtirokchi qanchadan ball to'plashdi ular jami qancha ball to'pladi mana shu to'g'risida bu masalaga shart tuzamiz va ishlab chiqamiz said 25 ball nigora noma'lum saytdan 7 bal kam avaz noma'lum saytdan olti ball ko'p jami nechi bal, bal to'plashdi biz nigorani topish uchun saytda balidan o'sha 7 balni ayiramiz o'shanda o'n sakkiz ball kelib chiqdi diqqat bilan qaraymiz yigirma beshni beshini yettidan ajratib olamiz 5 va ikkini va yigirma 5 beshni ayiramiz va ikkini ayiramiz o'n sakkiz hosil bo'ldi avaz esa noma'lum saytdan olti ball ko'p saytga 18 sakkiz ball chiqdi qo'shamiz oltini barobar yigirma to'rt ball jami esa qo'shib chiqqan edik bu yerda jami 67 yetti balga teng yigirma beshga qo'shamiz o'n sakkizni qo'shamiz yigirma to'rtni yigirma beshga o'n sakkizni qo'shsak qirq va yigirma to'rtni qo'shsak 67 yettiga teng jami oltmish ball said 25 besh ball nigora o'n ball avaz 24 to'rt ball bu yerda saidni balli ko'proq birinchi o'rin avaz ikkinchi o'rin Nigara uchinchi o'rin taqqoslang mana bu to'rtta misolni ishlab biz unga teng katta kichik belgilarni qo'yib chiqamiz birinchisi 41 bir 5 besh va yigirma besh qo'shuv o'n buni hozir ishlab sizga ko'rsataman qirq bir ayruv beshni ayirib chiqazamiz ya'ni qirq biri orqasidagi birni beshdan birni ajratib olamiz va wa to'rt qoladi yigirma 25... besh qo'shuv o'n ya'ni biz bularni qirq birdan beshni ayruvdik o'ttiz besh yigirma beshga o'nni qo'shuvdik o'ttiz besh teng hosil bo'ldi undan keyingisi o'n besh qo'shuv sakkiz o'ttiz ikki ayruv o'n 15 o'n 8 ni qo'ssak 23, 32 dan 10 ni ayirib tashlasak 10. ya'ni 23 uch tomoni katta 3-chi 65 dan ayiramiz 7 ni. 65 dan 7 ni ayirsak 5 ga beshga oltita o'nlikdan bitta olib beramiz 15. 15 dan 7 ketsa 8 va 6 ni o'rnida 5 qoldi 58. 67 dan 9 ni ayiramiz 6 oltita o'n 7 beş. ga olib beramiz bitta o'nlikni o'n yetti 17 birlik hosil bo'ldi o'n yettidan to'qqizni ayirsak sakkiz hosil bo'ladi va beshta birlik qoldi qirq uch ayruv olti o'ttiz yetti o'n sakkiz qo'shuv yigirma o'ttiz sakkiz do'konda oltmish beshta rubik kubigi bor edi ertalab uchta keyin kun davomida yana shuncha kubik sotildi do'konda qancha kubik qoldi masalaga shart tuzamiz va ishlab chiqamiz ya'ni mana bunday bor edi 65 ta, sotildi 3 ta va 3 ta, qoldi noma'lumta tə. 65 dan ayiramiz 3 qo'shuv uch oltmish beshdan ayiramiz o'sha 3 qo'shuv imiz 6 bo'ldi va 6 dan 5 va 1 ga ajratib oldik 65 dan 5 ni ayirsak 60 va birni ayirsak ellik to'qqiz endi qolgani 59 to'qqizta ekan to'rtinchi masalaga qaradik. umid va karim kompyuterda 3 marta futbol o'ynashdi ushbu chizma yordamida qanday masalalar o'ylab topish mumkin ya'ni umid 3 marta o'ynaganda birinchi o'ynaganda 16 olti ball ikkinchi o'ynaganda 4 ball uchinchi o'ynaganda 8 ball yig'ibdi ho'p endi bizadan so'ragani umumiysi qancha karim karim ham xuddi ana o'shanday birinchi o'ynaganda 14 to'rt ball ikkinchi o'ynaganda to'qqiz ball uchinchi o'ynaganda yetti ball o'yinlar o'ynaganda shuncha ballar yig'ishdi endi biz bu yerda umidnikini topamiz qancha ball yig'ganini karimnikini topamiz va umumiysini topamiz undan keyin umidniki karimnikidan qancha ko'p yoki qancha kamligini aniqlaymiz mana chizmada ko'rinib turibdi umidniki uch marta o'ynagan o'n olti to'rt sakkiz baldan yig'an karim esa o'n to'rt o'n to'qqiz yetti baldan yig'di umidniki umumiysi o'n oltiga to'rtni qo'shamiz va sakkizni yigirma sakkiz ball karimniki esa o'n to'rtga o'n to'qqizni qo'shamiz va yettini o'n to'rtga o'n to'qqizni qo'shsak bo'ladi 33 uch va yetti qirq ball endi bizadan so'ragani umumiysi qancha yigirma sakkiz balga qirq balni qo'shamiz 68 sakkiz bal to'plashibdi ikkalasi endi umidniki karimnikidan qancha kam ya'ni qirqdan ayiramiz yigirma sakkizni bo'ladi o'n ball karim umiddan 12 ikki ball ko'p bal, bal to'pladi umid esa karimdan 12 ikki ball kam ball to'pladi oltinchi mashg'ulotga qaradik javoblarni o'sib borish tartibida qo'yib chiqing va ommabop stol o'yinining nomini toping mana bu joyda bir nechta misollar turibdi 41 bir ayru bir ellik ayru olti va hokazo biz uni hozir hisoblab chiqsak u joyda qanday so'z hosil bo'lishini yozamiz biz buni o'sib borish tartibida yozamiz o'sib borish tartibida ya'ni mana bunday qirq birdan ayiramiz birni bitta birlikdan bitta birlik nol va to'rt kelib tushadi qirq ellikdan ayiramiz oltini noldan ayirib bo'lmaydi beshta o'nlikdan bittasini olib beramiz o'nta birlik o'nta birlikdan oltini ayirsak to'rt va yonida to'rt qoldi 44 42 qirq ikki ayiru uch ya'ni biz 2 dan 3 ni ayirib bo'lmaydi bitta oberamiz beramiz 12 12 dan 3 ketsa 9 va 3 uchta o'nlik qoldi 48 dan ayiramiz beshni sakkizdan besh ketsa uch to'rt o'zi kelib tushadi qirq uch qirq oltidan ayiramiz ni 6 dan 1 ketsa 5 va 4 dan 2 ketsa 2 25 -nə. ellikdan ayiramiz 9, qirq bir hosil bo'ldi yigirma uchdan ayiramiz oltini ya'ni o'n uchdan olti ketsa yetti ikkita o'nligini o'rnida bitta o'nlik qoldi o'n yetti ellik birdan ayiramiz oltini o'n 6 oltini ayiramiz ya'ni 5 beshta o'nlikdan bitta olib beruvdik o'n bitta o'n bitta birlik hosil bo'ldi o'n 6 oltini ayirsak besh beshni o'rnida to'rtta o'nlik qoldi to'rt o'zi kelib tushadi yigirma to'rtdan ayiramiz beshni o'n to'rt bo'ladi o'n to'rtta birlikdan beshni ayirsak bo'ladi to'qqizta birlik va ikkini o'rnida bitta o'nlik on qoldi o'zi olib kelib oldiga o'nliklar o'rniga yozamiz o'ttiz bir ayiruv sakkiz barobar yigirma uc. biz o'sib borish tartibida yozdik 17, 19, 23, 25, 39, 40, 41, 43, 44, 45. monopoliya degan monopoliya degan so'z hosil bo'ldi ya'ni o'yin taxtasining nomi monopoliya ekan 6 oltinchiga qaradik jadvalni to'ldiring qo'shiluvchi qo'shiluvchi yig'indi bu joyda birinchi qo'shiluvchimiz qirq bir ikkinchi qo'shiluvchimiz to'qqiz yig'indini topamiz ya'ni birinchi qo'shiluvchi ikkinchi qo'shiluvchi deb aytiladi va de yig'indi oxirgi barobarga chiqqani birinchi qo'shiluvchi ikkinchi qo'shiluvchi va yig'indi birinchi qo'shiluvchi qirq bir ikkinchi qo'shiluvchi to'qqiz barobar ellikka teng ikkinchisi birinchi qo'shiluvchi uch ikkinchi qo'shiluvchi x noma'lum teng oltmish ikkiga ks 62 dan 3 uchni ayiramiz 59, ya'ni x o'rnida 59 ekan. 3 uchinchisi birinchi qo'shiluvchi y noma'lum ikkinchi qo'shiluvchi 8 barobar yigirma tenglama hosil bo'ldi y, y 17. 25 dan 8 ni ayiramiz y barobar 17. yetti o'n yettiga sakkizni qo'shsak yigirma besh olti qo'shuv zet barobar ya'ni birinchi qo'shiluvchi ma'lum ikkinchi qo'shuvchi noma'lum yig'indi 64. biz ikkinchi qo'shluvchini topish uchun oltmish to'rtdan oltini ayiramiz o'shanda 58 sakkiz kelib chiqdi oltiga ellik sakkizni qo'shsak oltmish to'rt beshinchi birinchi qo'shiluvchi noma'lum ikkinchi qo'shilvchi 7 barobar 32. ikki tenglama o'ttiz ikkidan yettini ayiramiz yigirma besh hosil bo'ldi yigirma beshga yettini qo'shuvdik o'ttiz ya'ni bu yerdagi birinchi qo'shuvchimiz 32 ikki yani ekan qogan ikkita misolni ham xuddi shu usulda bajarib qo'ying yettinchi misolimiz hisoblang debdi bu unchalik qiyin emas qo'shish va ayrishdan iborat albatta o'zingiz bajarib qo'ying sakkizinchi masala masalalar tuzing va ularni yeching mana bu joyda sxemada bizda bir nechta sonlar va masala tuzishimiz kerak ekan va uni birgalikda hisoblab topamiz mana birinchi jadval bo'yicha masala tuzildi magazinda 12 ta va 18 ta o'yinchoq bor edi kun davomida 15 ta o'yinchoq sotildi magazinda nechta o'yinchoq qoldi ya'ni 12 ikkiga o'n sakkizni qo'shsak ta va 30 ta o'yinchoqdan 15 ta 15 beshni ayirsak sotilganni 15 ta qoldi ikkinchi jadval bo'yicha bozorda 55 ta o'yinchoq bor edi sotildi tushgacha 4 ta, kechgacha 5 ta. qoldi 4 ta va 5 beshta sotilganni 9 ta bo'ldi 55 dan 9 ni ayirsak 46 kelib chiqdi qoldi magazinda 46 ta o'yinchoq hurmatli kanalimni e'tibor bilan qara ko'ruvchi aziz muxlislar mana 24 to'rtinchi -nice dars to'g'risida ham sizlar bilan suhbatlashib oldik albatta sizga keyingi darslar kerak bo'lsa obuna bo'lib qo'ying xayr mening azizlarim